Adreslari orqali uchib chiqib ketsam, 3 yillik zapret qo'yarkan, o'tkazib to'lagan bo'lsangiz, sizga zapret bosish ehtimoli 50 ga 50. Chartreslar orqali ketsam, men 14 kunlik karantin uchun pul to'layman. Hamma dokumentda chiki chiki bo'lsa, bunaqa vatandoshlarimizga Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Short Vlogs yangi videorolikka xush kelibsiz. Do'stlar, bugungi videorolikimizda sizlar bilan birgalikda charter reyslar orqali uchib chiqib ketgan fuqarolarimiz 14 kunlik karantin uchun pul to'laydimi yoki charter reyslar orqali ketgan fuqarolarimizga 3 yillik zapret qo'yiladimi, shu haqida gaplashamiz. Do'stlar, videorolik ko'rishdan kanalga obuna bo'lgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmasini yoq qo'yish sizdan chiqmasin. Videoga like bosing, videodagi fikr va savollaringiz kommentariyada yozib qoldiring. Qanunda videorolikni boshladik. Do'stlar, juda ko'p obunachilarim, juda ko'p vatandoshlarim menga savol yo'llayapti, ya'ni charter reyslar orqali ketsam, men 14 kunlik karantin uchun pul to'laymanmi? Yoki charter reyslar orqali uchib chiqib ketsam, 3 yillik zapret qo'yarkan, shu gap rostmi degan? Xo'sh, birinchi savolga javobim. Agarda siz charter reyslar orqali O'zbekistonga ketsangiz va 14 kunlik karantinga kirsangiz, siz 14 kunlik karantin xarajatlarini kissangizdan qoplamaysiz. Barcha xarajatlarni davlat o'z tomonidan qoplab beradi. Xo'sh, endi ikkinchi savolga javobim. Agarda siz charter reyslar orqali chiqib ketsangiz, sizga 3 yillik zapret bosiladimi? Xo'sh, agarda kimnidir patenti bo'lsa va uni vaqtida to'lasa, keyin registratsiyani vaqtida qilsa, metroda, tramvayda yoki polisteyskalarga tushib, qanaqadir bir prichina bilan shtraf olmagan bo'lsa, hamma dokumentda chiki-chiki bo'lsa, bunaqa vatandoshlarimizga hech qanaqa zapret bosilmaydi. Xo'sh, endi agar sizni patentingiz bo'lib turib, vaqtida to'lamagan bo'lsangiz, yoki registratsiyangiz bilib turib vaqtda qilmagan bo'lsangiz, agarda tramvaydan yoki metrodan keyin avtobuslardan yoki polisteyskalarga qo'lga tushib shtraf olgan bo'lsangiz, o'sha shtrafni muddatini o'tkazib to'lagan bo'lsangiz, sizga zapret bosish ehtimoli 50 ga 50. Zapret bosishi ham mumkin, bosmasligi ham mumkin. Bu sizni omadingizga bog'liq. Omadingiz kelsa zapret bosmaydi, do'stlar. Xo'sh, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarim va ma'lumotlarim mana shulardan iborat edi. Chegaralar haqida do'stlar, hozircha aniq bir ma'lumot yo'q. Shu uchun kam videorolik chiqaryapman. Xo'sh, do'stlar, siz bilan har doimdek Short Vlogs kanali bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling, sog'omon bo'ling, do'stlar.